tarqalib ketgan ba'zi bir hadislar haqida ulamolarni qovlini gapirishlikni lozim tutdik. İnsanlarda aksari Alloh alam bu hadisga suyanib qolib vahimaga tushyapti. Qachoniki Ramazon juma kuniga to'g'ri keladigan bo'lsa bir qichqiriq bo'ladi. O'sha qichqiriqdan keyin misol uchun 70 ming kishi o'ladi, 70 ming kishi kar bo'ladi, 70 ming kishi soqov bo'ladi. Bu hadis munkar hadis sahih emas. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan mana bu hadis sabit bo'lmagan. Efendimizin bir hadisi şerifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ramazan ayının 15'inde cuma günü kuşluk vaktinde bir sayha, yani gökten gelen bir ses olur. Bu olay Ramazan'ın ilk gününün cumaya denk geldiği senede olur. İnşallah 24 Nisan'da başlıyor. 24 Nisan'da cuma gününe denk geliyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği Ramazan. Evet, acaba bu Ramazan mı sorusu bizim aklımıza geliyor. Neden? Çünkü Resulullah Ramazan'ın ilk gününün cuma olduğu sene diyor bu olay yaşanır. Uyuyanı uyandıran bir hidde olur. Sizler Ramazan'ın 15'inde cuma günü sabah namazını kıldığınızda evinize girin. Pencerelerinizi kapatın. Bedeninizi koruyun. Kulaklarınızı kapayın. Sayha, yani gökten gelen o şiddetli ses duyulmaya başlayınca hemen secdeye kapanın. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilme. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle. Ente tec'alul hazne idha şi'te sehlen sehle ba'd. Alloh subhanahu va taolodan yordam so'ragan holatda bugungi kunda juda ham bir tarqalib ketgan ba'zi bir hadislar haqida ulamolarni qovlini gapirishlikni lozim tutdik. Chunki bu hadis haqida juda ham ko'pchilikdan savol keldi. Ya'ni bugun bir javob beradigan bo'lsak, ana shu javob bergan kunda o'zida 3-4 xil yana xuddi o'sha ayni video, o'sha hadis kelib bu hadisga ulamolar nima deydi deb so'ralyapti. Bu hadisga qisqa qilib ulamolarning qovlini zikr qilib tarjima qilib ulamolarning qovlini aytgan edik. Lekin u javob qoniqarsizga o'xshab ko'rindi. Sababi unda yengilgina javob berilgan edi. Mana shu hadisga ulamolarning qovullarini kengroq qilib zikr qilishlikni lozim deb bildik, chunki insonlarda aksari Alloh alam bu hadisga suyanib qolib vahimaga tushyapti. Alloh alam kelgan savollar va bu savollarning ko'pligidan va bu hadisdagi vahimadan ko'pchilik vahimaga tushib qoldi. Shuning uchun 2-3 minut mana shu haqida gapirishlikni lozim deb topdik. Agarchi biz bu narsa haqida gapirishlikka ahil bo'lmasak ham, bizning holatimiz faqatgina shu ulamolardan kelgan Arabcha matnni tarjima qilishlikdan boshqa narsa emas va boshqa narsa qo'yishlikka haqqimiz ham yo'q. Ya'ni bu hadis shunday bir hadiski, qachoniki Ramazon juma kuniga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha yilda Ramazon jumaga to'g'ri kelgan yilda bir qichqiriq bo'ladi deyildi. Va bu qichqiriq sahobiylar so'radiki, ya Rasululloh, bu qaysi vaqtda bo'ladi? Avvalida bo'ladimi, o'rtasida bo'ladimi, oxirida bo'ladimi? Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam balkim tamomiy yarmida bo'ladi. La bal fi nisfa. Ya'ni nisfa deb kelgan. O'sha qichqiriqdan keyin misol uchun 70 ming kishi o'ladi, 70 ming kishi kar bo'ladi, 70 ming kishi soqov bo'ladi. Shunga o'xshagan ba'zi bir gaplar. Muhimi mana shu Ramazonni birinchi kuni jumaga to'g'ri keladigan bo'lsa, Ramazonni o'rtasidagi jumada shunaqa hodisalar sodir bo'ladi degan hadis. Bu hadis munkar hadis sahih emas. Birorta bir rivoyatda qabul qilinadigan darajada kelmagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan mana bu hadis sabit bo'lmagan. Bu hammasi yolg'on bo'lgan narsa. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Ramazonni farz bo'lishligi, hijratni
ikkinchi sanasida Sha'bonning 17-sida bo'lgan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 9 marta roza tutganlar va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin 1400 yil davomida biron marta mana shu narsa to'g'ri kelmagan deb hech kim ayta olmaydi. Hattoki 2007-yilda Alloh alam bu arablarning saytida yangi mavzu deb ko'tarilgan bir holat, ya'ni bitta saytida, demak 2007-da ham bu narsa sodir bo'lgan. Endi bu hadisga keladigan bo'lsak, hadisda faqih bo'lgan, ya'ni hadisda o'zlarini o'rni bo'lgan eng kuchli ulamolar bu hadisda mavzu to'qima deb aytilgan. Ya'ni hatto hadis ham deb aytilmaydi, rivoyatun mawdu'a deyiladi. To'qima hadis. Uqayla aytadiki, mana shu hadisda zikr qilib turib, bu hadis asli bo'lmagan hadis deydi. O'zlarini Ad-Du'afa al-Kabir degan kitoblarida Ibn al-Jawzi rahmatullohi alayh mana shu hadisga va mana shunga o'xshagan hadislarga alohida bir mavzu, alohida bir kitob bob ajratib kitobida bu hadisni zikr qilib turib, bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga to'qilgan mavzu rivoyat degan. Allama Ibn al-Qayyim Jawzi rahimahulloh o'zlarini Manar al-Munif degan kitobida mana bu hadisni zikr qilib turib, mavzu bo'lgan, sahih bo'lmagan hadislar deb zikr qilgan. Bugungi kunda ma'sur ulamolardan Shayx Albani rahmatullohi alayh bu hadisni rivoyat qilib turib, mana bu hadis mavzu rivoyat deb aytganlar. Va ulamolardan, ma'sur ulamolardan Ibn Baz rahmatullohi alayh bu hadisni rivoyat qilib turib, bu makzub to'qima hadis deganlar. Endi biz asosan e'tiborimizni bugungi kunda mana shu hadisni tarqatayotgan va o'zini talabi ilmlardan sanagan insonlarga ozgina bir nasihat sifatida gapiramiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi kunda juda ham imkoniyat bergan. Ya'ni bir hadis qo'lingizga tushib qoladigan bo'lsa, u hadisni sahih yoki zaifini bilishlik juda ham oson bo'lib qolgan. Internetingiz bo'lsa, Google'ga kirasiz, hadisni boshini yozasiz, sayakunu savtun fi Ramadon deysiz, sizga ulamolarning qovlini keltirib chiqarib beradi. Hali shunda imkoniyat bor vaqtda siz bu hadisni olib turib, ha yaxshi hadis ekan deb turib, dars qilib 15-20 minutlik qilib tarqatib uni insonlarga tarqatishlik joiz emas bu narsa. Vaholanki bu hadisni ulamolardan, ya'ni mu'tabar bo'lgan ulamolardan aksari mavzu deb turgan bo'lsa, ya'ni to'qima rivoyat deb turgan bo'lsa, bironta bir ulamo bu narsani, ya'ni mu'tabar bo'lgan bironta ulamo buni bir hasan darajasiga ham chiqarmagan. Ya'ni doif darajasiga ham chiqarmagan. Doif jiddan darajasiga chiqargan. Doif jiddan. Va bu yoqda mavzu deb turibdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar degan. Kimki bilib turib menga yolg'on gapiradigan bo'lsa jahannamdan joyini olursin degan. Qo'lingizga bir hadis tushib qolsa, u narsani tasbit qilmasdan tarqatishlik bu mana shu hadisga tushib qolishdan qo'rqishlik kerak. Muhaddis ulamolar nima qilardi? Misol uchun Buxoriy hammamizga ma'ruf. Hattoki Buxoriy bir hayvonini aldagan odamdan hadis olmagan. Ya'ni bir hadis tushadigan bo'lsa, uni qancha bu bahs qilgan. Oylab bahs qilgan o'rinlari bo'lgan. Biz hozir mana shu hadisni 2 daqiqada zaif yoki zaifmasligini bilishligimiz mumkin bo'lgan bir holatda buni hali dars qilib turib ana shuncha videoga olganchi uchun 2 daqiqa buni bahs qilaylik bu hadisni mavzu yoki zaifligi kelib chiqadi. Qo'rqishligimiz kerakki bu zaif bo'lgan hadisni hammaga tarqatib turib insonlarni bir vahimaga solishligidan tashqari siz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga taalluqli bo'lgan mavzu, to'qima bo'lgan narsani insonlarga ilm Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deb aytgan deb tarqatishni ehtiyot bo'lishlik kerak. Alloh haq subhanahu va taoloning dinida bu ilmsiz gapirishlik bobiga kirib qoladi. Ha, xo'p, misol uchun 1400 yil bo'ldi. Ya'ni 100 yilda 100 marta Ramazon keladi. 100 marta Ramazon keladi. Hozir 1400 yilda ichida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 1441 bo'ldi. Ramazon farz bo'lishligidan 12 yilini olib tashlasangiz 1430 yil. Ya'ni 1400 marta keldi degani. Ya'ni har yilida bir marta keldi. Biron marta mana shu jumaga to'g'ri kelib qolmadim. Jumaga to'g'ri kelib qolgan bo'lsa bironta bir ulamo mana shu voqeani aytmadim. Shu narsadan inson ogoh bo'lishlik kerak. Birinchi o'rinda bu narsa eslatma o'zimizga. Qo'limizga hadis tushib qoladigan bo'lsa, uni sobit-sobitmasligini bilmasdan turib tarqatmaylik.
İkinciden eğer bu mavzu böyle degen olsa Nasallallahu aleyhi ve selleme bana şu mavzu hadisini tokagen kimselerini günahıge şerik bu karışlayacağız mümkün. Bana şu mavzu hadisini tokagen kimselerini günahıge şerik bu kalemiz Nasallallahu aleyhi ve selleme bu günahıge şerik buluşlik men kedebe aleyye muteammiden fel yetebevve meqahdehu minen nar. Bu men hazır ulamaların kavullerden bazılarını zikir kıldım halas. Bu haqda misal üçün bu hadiste tahriş qilib chiqqan, ya'ni 20-30 ga yaqin ulamolarni zaif, mavzu zaif, mavzu degan qovullarni zikr qilgan, men qisqaroq bo'lsin degan maqsadda asosan muhim bo'lganlarini zikr qildim. Allohu a'lam. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka va natubu